Salom do'stlar, sizlar bilan yana men o'sha Archibald pastki tayoqcha 455 pastki tayoqchada o'ynayman do'stlar. Afsuski, bunda hozir biz YouTube'da meni telefonimda emas, oyimda telefonimda o'ynaymiz. Shuning uchun xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman. Oyimni telefonida opam o'ynaydi. Opam bosh qahramon. Давай, bo'l. Salomlash. Assalomu alaykum, nigerlar. Yaxshimisizlar? Menga qara, menga qara, Cho'zibmisizlar? Menga qara. O, menga Qancha? qara, qara. Voy. Kel, kel. Skinini qaranglar buni. Uy, Ajab bo'lsa. Daraxt chopamizmi? Boshladikmi? Bugungi maqsadimiz Uy qurish. bor, Minecraft qotyapti bor. Ha, telefoning bo'tdi. Qotyapti, donmoqdi. Qotmadi. Qotganimdan keyin a a qilib noqdi. Aytda qotma, ukajon, iltimos. Bratish, bu Robloxda ham dabdala o'ynaydi. Ha, nima? Bitta o'yinga kirsam, opam o'ynayapti ekan. Uni aytmaymiz, bu sir. Agar kimda kimga ma'lum anavi bo'lsa, Qiziq bo'lsa, qiziq bo'lsa, bizning Telegram kanalimiz yaqinda ochiladi. Bu yana Artefakt pastki tayoqcha 455 pastki tayoqcha. Do'stlar, buni nomida o'zgartiraymi, yo'qmi? Bir balo qilaylik. Pastki tayoqchasi yo'q bo'lsa ne? Aytinglar, sizlar nom tanlanglar. Endi daraxt chopib Kama, venga, kama, oh, Rudi, Rudi, yo, Gapni eshitinglar, realda qo'shig'i masxaralagandek opa. Ayt. Kama, binda, tama, o, bini, Rudi, Rudi, yo, inam, bape, bape, yo. Inasi bappe. Ju, pirinka, gule, yo, abelanche, gule, yo, abelanche, ey! Bu daraxt chop ko'raver. Mini Rodi, Rodi, yo. Chiqolmayapman, chiqolmayapman, Bu pashiram. Chiqolmayapman. Qanaqa yerdan Mana. joy ochding? Chiq, chiq, chiq. Sen botsanmi? O'zingsan bu. Mana chiqarib bergan go'sht qo'ydi. E, bitta dona jonim ketibdi. Endi bildingmi? Do'stlar, meni hali raqsga tushishimni ko'rmagansizlar. Man yoqqa keyin. Cho'tki, mo'tki tushaman. O'zingsan, voy voy. Do'stlar, bu video hech qanaqa kesilishlarsiz va Montajlarsiz video YouTube'ga qo'yiladi. Shuning uchun xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman. Bizning ikkinchi va uchinchi kanallarimiz bor. Uni hali biz yuritmaganmiz ham. Birinchi shuni 1000 obunachilik kanal qilib olsak, keyin qilamiz. Do'stlar, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Shuncha mehnat kimga sarflayapmiz? Qizlar, bolalar, obunachilar, obuna bo'lishni unutmaymiz. Shunday qilib, Bolalar, obunachilar, qizlar. Sizlardan hech nima ketmaydi. Bolalar, biz yaqinda kompyuter sotib olsak, biz yangi katta youtuberlar bilan, ya'ni Artefakt, ba'zilari boshqa xohlagancha youtuberlar bilan siz kommentga yozib qo'ysangiz bas. Ovozlarga ahamiyat bermaysizlar. Gapir, Qoravoy. Biz mehmondamiz. Tun Sen tun ham odammisan, ha? Qo'shib tur. Qo'yga o'xshab ko'rinyapmanmi? Yo'q, mol yo'q. Uf, taxta yasab olishim Kirka kerak. yasa. Kirka yasash uchun taxta kerakmi? Axir, brat, Chopib kelasan. yuxa, jon, tursiga marjon, Jim, jim qizim. yuringda o'zim. Ana. Tun tun tun. Uf. Dam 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 digi dam digi dam. Nahla dam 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 dam. Opamga ahamiyatingizni sal klinkasi ketgan. E, o'zingni bilib ol, brat. Bir may shu stilingni bilaman. Acha, qo'lda qal. Men bilsanglar, artefakt qishloqisi bor. Qishloq o'lgiday parkurlarni yomon ko'radi. Men ham parkurlarni o'lgidek yomon ko'raman. Salchidoq bo'yicha. E, qayerga ketyapsan, bratam? Qo'rqaman qorong'idan degan videolar bormi? O'shanda ko'rib olsam. Bu Bu выживание sal kam, Bo'ladi. yo sal kam 20 minutlik bo'ladi. Yebsan. Meni zaryadim 8%. Yana 20 minut karildi. O ochildi. O ochildi, dasturxon, ochildi. Urma, ey, брат. Boshingga ol. Olmasam-chi. Ko'rdinglarmi? Hurmatim bor. Zinalar qilib beradi. U negerda o'shanga u chiqolmaydi. Men o'rganib bo'lganman. Bolalar, biz kiydirishga emas, yotoq ko'paytiramiz. Yo'q. Bu usulda sizlar o'rganishinglar mumkin emas. Sizlarga o'rgatib qo'yamiz, xafa bo'lmaysizlar. Yo'q, pauzaga qo'yib yuboramiz. Pauzaga P. Bolalar, sizlarga bu usulni o'rgatmas ekanmiz, opamni aytishicha. Yo'q. Ana boshlandi. Bunaqa usul qo'llanmaydi bolalar. U chitriski bo'lib qoladi. O'shanga Ya verstak qolyapti. Verstak jon, tursiga jon, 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 jon. Shu verstak bo'lmaganda hozir o'lib ketardi. Balki. Men qornim ochdi, qornim ochdi, qornim ochdi. Cho'chqaga o'xshayapti. Qornim ochdi, qornim ochdi. Bolalar bor ekan, men ketdim. Uxti, ovqatim bor. Mayda shashlik. Vau, shashliklar, ovqatlar. Menga desa 10% qolmaydimi? 0% qolmaydimi, брат? Ayt, qo'y. Menga nima deb qo'y? Bir bora urish va o'lish. Nima desam? Menda bitta qo'y juni bo'ldi, endi ikkita. Ana bittadagi ko'rdinglarmi bolalar? Bu video chiqadi. Nechta qo'y juni bor? Sendami? Yo'q, senda. Ikkita. Bitta qo'y ko'rdim. Ikkita qo'y ko'rdim. Bo'ldi, yotoq bizda bor. Chitterli usulimizni qo'llamaymiz ekan. Qo'llanmaymiz. Chitterli. Menda 8 ta qum bor. Uy qurganimizda oyna quramiz. Oyna qo'yamiz. Ovqat ber. Va meni o'zimda ham ovqat yo'q. Cho'chqa. Cho'chqa go'shtini yema, harom bo'ladi. Unda tovuq go'shtini yema. Tovuq ham. Sen menga qo'ylaringni junini ber. Vaqti ovqatlar mana, ovqatlar. Bir uda do'laring sen. Nima bo'ldi senga? Всё. Ha, qara, patta olishga olib. Uyushtirmadim. Mol. Iskelet hozir birga bir aqlingga shunaqa yo'raman. O'ldi. Mana sen qo'lingda man yurdim. Basharangda maymun yig'laydi. Jamil ko'p gapirib yubordingiz aka. Buni o'ldirma. Bolasini o'ldirmayman. Bolasi bor ekan, o'ldirma. O'ldirmayman. Rahmim kelyapti. Unga qo'ying. Assalomu alaykum. Urma, yarimta jon. Ay, ay, ay. Yarimta. Ovqat yelaman. Yarimta? Qani sending yarimta? O go'sht yema. Tomligicha. Menga jon ko'paysa bo'ldi. O tepani yo'q. Bo'lim? Hazillashsam, yarimta jon qilasan. Temur Malik, fanar qo'y. Fakir. Meni daraxt yo'q. Ko'zani yevolmaydi. O'zingda daraxt bormi? Bor. Ber. Qansan? Urma faqat. Ursang o'laman. Meni ham urma. Urma. Teparoq ber. Ol tez-tez. Qorong'i. Faqat Steve basharani ko'ryapman. Tepaga chiqaymi? Yo, pastga tush, pastga de. Yana daraxt yo'qolib qoladi. Mana shunaqa narsa yo'qotadigan uka kimda bor? Jiyan, bizda faqat ana bor. Yo'q desel, qorong'i. Oh, ana. Yorug'lik. Tepa nima bu? Faqat menda bittagina go'sht qoldi. O'qib qorong'ilik. Juning bormi? Yotaversangiz. Kravatgani yo'q. Qotyapti bo'ldi. Nima yo'q? Bersak qani? Bersangchi yo'qchi-ku. Bersak qani? Solyaptimi, qara. Ha, 11 minut bo'pti. Yaxshi unda. 11 minut, 12 minut. 15 minutlik bo'ladi. Bola men nega chiqib ketib qolgan, nimaga? Ay, qotyapti, qotyapti, qotyapti. Video tugaydi. Bu opa meni ur. Video tugaydi. Ikkalamiz bir-birimizni o'ldiramiz. Meni sen, men uni. Kel. To'xta, men uraman. 1, 2, 3. Men seni uramadim. Meni kim Bo'ldi. o'ldiradi? Video tugaydi shu payt. Hozir 12 minut bo'lsin, tugataman. Do'stlar, hammaga xayr. Yaxshi. Meni o'ldirgan qotil. Biz endi mazza qilib nima qilamiz? Ovqat yeymiz. Do'stlar, ertaga ham video chiqadi. Nechun xafa bo'lmaysizlar. Men chiqib ketganimni hamma ko'rgan bo'lsa kerak, sharmanda. Xayr. Xayr do'stlar, sizlar bilan yana o'sha artefakt pastki tayoqcha 455 pastki tayoqcha va uning opasi bo'ldi. Opamni ismi ham Telegram kanalda, meniki ham.